Salom do'stlar. Sizlar bilan yana shu Ulug'bek yangi qishloqqa ko'chib keldim. Hozir qo'llarimni qilib. O, qalaysan, Yigit? Yaxshi, o'zingchi? Yurib, yaxshi. Nima qilyapsan? Gaplashyapsanmi? Urma. Gaplashyapsanmi nima? Ha, shunaqa nimaga? Nima haqida? Anaqa nima deydi, seni uyingga adashib ketdim. Shunaqa, seni uyingga meni uyga qo'yamizmi? O'chir. Uzr. O'chir chakang. Uzr. Yozib, o'zisi. Qaysi bitta qilaylik, o'zira. Uzr lekin. Nega bor uzr? O'zlari qo'shib. Yeter. Ha, nima deysan yana, nima bo'ldi? Qayerdasan, ey? Tepadaman. Yaxki. Nimaga? O'zing kim? Man ularni ekibi. Ey. Bor. Men ekmayman. Bor, ey. Chop. Chop. Ey o'g'ri. Suvga cho'ktirib olaman. Ey, yotayib pishirib. Yo'q, urma, iltimos. Endi o'zing qanaqa chiqasan? Har chiqib ketaman. Baba yo'q. Ketmoq bilan strip. Ha, o'ziga tushdi-ku. Ba. Ey, urma. Urma, urma. Urma. Ba. Ba. O'ldi. Ajab bo'ldi. Ajab. Chiqishni o'ylab olish kerak. Qayta chiqamiz endi. 20 ta like bo'lsa shu Beki Craft bilan shu videoda olamiz. Shu qishloqda. Yana yangi versiyada men yonidaman, просто e'tibor bermanglar. Qishloqlar bilan, короче, boshidan urush boshlayapti. Baydoq chiqish qiyin. Qayta qilib chiqadi. Loy ursa bo'ladi. Nega tushdi deb. Onasi turish kerak. Men uyni uraman. Cho'kib, Cho'kib o'lsang hozir boshqa joyda paydo bo'lasan-da. Uyingdan emas, ko'chib kelgansan-ku sen yangi. Tak. Короче, video 3 minutlik bo'lib ketdi уже. Why not? Chiqish ham qiyin. Mana bu videoni pauzaga ham solib bo'lmaydi-da, obunachilar. Bitta deb tugatib juda g'azillashdik va. Bir o'rta bir. Yo'q, Bashor, sen meni o'rtog'im bo'lurding-ku. Yo'q, yo'qol. O'ldirgan bo'lsa nima qildi? Pul beraman-ku, 16 ta zumrad. Bashor, 16 ta zumradni pishirding. Ular bir stak. Menda bir stakdan oshiq bor. O'pta cheksizda. Yo'q. Senda uncha yo'q. Qayta beray o'zi. Ming. Bo'pti, chiqarib beraman. Yo'q, men chiqarolmayman, chunki qo'llarim band. Da yo'q. Kibir beryapti. Qo'li pulingni o'ldiraman. Uyingni portlatib yuboraman. Unda hammaga xayr. Avval.